Ассаламу алейкум, хурматли телетомошабиллер, эфирде ТТВ Еңгеликлер ахпарат дастуры студияда Динара Рахимова. Бүгінгі күнде йортымызда мұқаддас шаһарларны зиярат қылыш үшін халыққа қолай шараитлар яратылып келмоқта. Жумладан, өткен хафтада хаж зиярәтіге йол алған 4 күнлік бір гүрух зиярәтчілер сафарға күзатылды. Момын мусульмонлар муқаддас ойда хаж зиёратига бориб, ислом динидаги 5-чи аркон амалларини адо этишади. Зеро муборак сафарга бориш, табаррук Кабатуллохни тавоф қилиш ҳар бир момин мусулмоннинг энг изгу орзусидир. Давлатимиз раҳбарининг алоҳида эътибори сабаб бугунги кунда кўплаб ватандошларимиз ўз фарзларини адо этиш вақтига муяссар бўлмоқда. Туман марказидаги Мулла Жумабой жоми масжиди бинос олдида жори йилда хаж сафарга отланган 40 нафар юртдошларимизнинг кузатиш marosimi bo'lib o'tdi. Kuzatish marosimida tuman hokimi Rustam Shamuratov ishtirok qilib, barcha yurtdoshlarimizni muborak haj safariga eson-omon borib kelishiga tilak bildirdi. Tadbirda tuman bosh imom xatibi Do'stnazar Qilichov bo'lajak hojilarga oq yo'l tilab, duoga qo'l ochdi. Mana bugun bizni Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanidagi haj safariga ziyoratchilarimiz yo'lga chiqishga tayyorgarlik ko'rmoqdalar. Bu haj ziyoratiga borishlik uchun yurtimizda keng ko'lamda ishlar, islohotlar amalga oshirildi va har yildagidan ko'ra bu yil haj ziyoratchilariga sharoitlar yanada qulay hamda ular uchun borishligi uchun yaxshi sharoitlar qilindi. Albatta, hojilarimiz bilan birgalikda Allohni bayti Baytullohda turib, yurtimiz tinchligi, osoyishtaligi Elimizga qutbaraka so'rab Alloh taoladan duo qilib, inshaalloh ibodatlar qilib qaytishlikka niyat qilinmoqda. Allohim barcha ziyoratchilarni yo'llari bexatar bo'lishligini Alloh taoladan duo qilib so'rab qolamiz. Allohim yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo. Har yili mana shunday haj va umra ziyoratlarini qayta-qayta takror qilishlikni Allohim barchamizga nasib qilsin. Haj va umra ziyoratiga boruvchi Ya'ni birodarlarimizni yo'llarini bexatar qilsin. Borishlikni niyat qilganlarga Alloh taolo o'zi yetkazsin. Ma'lumot o'rnida yurtdoshlarimiz Haj 2024 dasturi asosida Nukus xalqaro aeroportidan Madinai Munavvaraga parvoz qilishadi. To'rtko'l tumanida g'alla o'rim yig'imiga bag'ishlangan ko'rgazmali seminar bo'lib o'tdi. Hozir shu haqda. Tozabog'yo bovlif qayrolar yig'ini hududida joylashgan Qo'shnazar paxtakor fermer xo'jaligida 2024 yil hosili uchun yetishtirilgan g'alla hosilini nesnobud qilmasdan uch qoqlik bilan yig'ib terib olish bo'yicha ko'rgazmali seminar bo'lib o'tdi. Seminarda tuman hokimi Rustam Shamuratov, o'z agroinspeksiya Qoraqalpog'iston Respublikasi boshlig'i, sektor rahbarlari, otryad boshliqlari, qishloq xo'jaligi tizimidagi tashkilot rahbarlari, fermer xo'jaligi rahbarlari va mutaxassislari ishtirok qildilar. Ko'rgazmali seminarda ishtirok etgan mas'ullar dehqonlarning samarali mehnatlari natijasida tumanda mo'l g'alla hosilini yetishtirilgani, oldinda muhim va mas'uliyatli jarayon, g'alla hosilini uyushqoqlik bilan belgilangan muddat ichida yig'ib terib olish vazifasi turganini bildirdilar. Ko'rgazmali seminarda oziq-ovqat mahsulotlari va urug'lari hamda qishloq xo'jaligida hosildorlikni oshirishda muhim rol o'ynovchi biosimulyatorlar ko'rgazmasi ham tashkil etildi. Ma'lumot uchun joriy 2024 yil hosil uchun tuman dehqonlari jami 4520 gektar maydonda g'alla yetishtirdilar. Agrotexnik tadbirlarning o'z vaqtida o'tkazilishi natijasida 232 ta fermer xo'jaliklari bug'doy maydonlarida har yilgidan ham mo'l hosil yaratilgan bo'lib, joriy yilda o'rtacha 30 sentnerdan jami 13560 tonna hosil olish ko'zlangan. Beruniy tumani hokimi o'ziga biriktirilgan yoshlar bilan uchrashib, ularning holidan xabar oldi. Ulardan aniqlangan muammolarni hal qilish bo'yicha mas'ullarga tegishli ko'rsatmalar berdi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash yilida amalga oshirishga oid davlat dasturi to'g'risidagi 37-son farmoni 1-bandida keltirilgan topshiriqqa asosan og'ir toifadagi yoshlar, shuningdek, iste'dodli va iqtidorli yoshlarni nomma-nom biriktirish amaliyoti joriy etish belgilangan edi. Shunga ko'ra belgilangan vazifalar ijrosini ta'minlash maqsadida 2024 yilda Beruniy tumanida 452 nafar og'ir toifadagi yoshlar, yoshlar balansi asosida 28 nafar mahalliy ijro etuvchi hokimiyat organlari, davlat ishtirokidagi korxona va tashkilotlari rahbarlariga biriktirildi. Xususan
Beruniy tumani hokimi Ikram Xidirovga Bibozor ovul fuqarolar yig'inda istiqomat qiluvchi 19 nafar yoshlar biriktirilgan bo'lib, o'ziga biriktirilgan yoshlar bilan uchrashib, ularning holidan xabar oldi. Aniqlangan muammolarni hal qilish bo'yicha mas'ullarga tegishli ko'rsatmalar berdi. Undan tashqari chet elda mehnat migratsiyasidagi yoshlar bilan video chat aloqa orqali suhbatlashdi. Beruniy tumanida bu yilgi mavsumda parvarish qilingan ipak qurtidan mahsulot yetishtirib olinib, qayta ishlash korxonalariga yetkazilib berila boshlandi. Tuman hokimi pillakorlarni munosib taqdirladi. 2024-yil pilla mavsumida Beruniy tumani pillakorlari tomonidan 2997 quti ipak qurti bir oy davomida parvarishlanib, natijada 193 tonna pilla yetishtirish rejalashtirilgan edi. Pilla parvarishi jarayonida 5000 nafardan ortiq fuqarolar mavsumiy ish bilan ta'minlanib, mehnat tajribasiga ega bo'ldi. Xirmonga munosib hissa qo'shgan bir guruh kasanachi pillakorlar tuman hokimi va sektor rahbarlari tomonidan munosib rag'batlantirildi. Mana bu yilgi pilla xirmonida Beruniy tumanida 2997 quti reja qilingan bo'lib 193 tonna pilla xirmonini yetishtirib, pilla xirmonimiz ortig'i bilan bajarildi. Bevosita ushbu pilla xirmoniga o'z hissasini qo'shayotgan ipak klaster bilan bevosita shartnoma tuzgan kasanachilar mavjud. Bundan tashqari 40 mahalla fuqarolar yig'inidagi xotin-qizlar faollari tomonidan xonadonma-xonadon o'rganib, ipak qurti boqishi rejalashtirilgan xonadonlar o'rganildi va ushbu 2997 quti 40 mahalladagi ovul fuqarolar yig'inida yashovchi kasanachilarga tarqatib berildi. Natijada har bir xonadon bilan ularning qanday boqilayotganligi, pilla parvarishi qanday yetishtirilayotganligi hamda ularning pilla agronomlari bilan bevosita yurib xonadonma-xonadon o'rganilib, ularning parvarishlash pilla parvarishlash jarayonlari o'rganildi. Pilla yetishtirishning ham o'ziga yarasha mehnati bor. Buni yaxshi anglagan pillakorlar ushbu sharafli ishni sidqidildan bajarib, oilalariga qo'shimcha daromad kiritmoqda. 40 yildan beri pilla ipak qurtini bog'aman. Mana shu pillaning xosiyati juda katta. Biltir 2023-yilda bir quti olib, 180 kilo ipak qurti pilla topshirgan bo'lsam, bu yil 1,5 quti ipak qurti olib 340 kilo pilla topshirdim. Buning minnati, tiyinda minnatlari ko'p. Kechasini uxlamay ishlaymiz, yaproq qirqamiz. Mana shu qizlarim bor, o'g'lim bor. O'g'lim tashib beradi yaproqni. Qizlarimga o'rgatyapman shu ipak qurtining xosiyatini. Boqishining mana shu kinindagi shuncha minnatlarimiz mana zoya ketmadi. Shu mana rag'batlantirib, shu rag'batlar, shu xarg'inchiliklarimizni chiqardi mana shu rag'bat. Rahmat, prezidentimizga rahmat. Eng quvonarlisi pilla qurti parvarishida xotin-qizlarning mavsumiy ish bilan bandligi ta'minlandi. Pilla tolasini qayta ishlash, eksportga yo'naltirish tumanda tizimli ravishda amalga oshiriladi. Buning uchun Xitoy texnologiyasi asosida qayta ishlash yo'lga qo'yilgan. Beruniy tumani Oltinsoy ovul fuqarolar yig'ini hududidagi 58-chi maktabda ota-onalarning psixologik bilim va ko'nikmalarini oshirish oyligi aksiyasi yuzasidan ota-onalar uchun seminar tashkil qilindi. Aksiya doirasida o'tkazilgan seminarda tumandagi 32-chi, 45-chi, 58-chi sonli maktabning psixologlari hamda shu maktabda ta'lim oluvchi o'quvchilarning ota-onalari ishtirok etishdi. Bugun mana ota-onalarning psixologik bilim va ko'nikmalarini oshirish oyligi bo'yicha mana seminar trening o'tkazilmoqda. Bu treningdan maqsad shu bolalarimizni kelajakda turli oqimlarga kirib ketishining oldini olish maqsadida birgalikda ularga shu to'g'ri yo'lni ko'rsatish, ta'lim tarbiya berish, ularning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish. Mana yozgi ta'tilga chiqdi, yozgi ta'tilga chiqsa-da ularni shu yozgi ta'tilda ularning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish bo'yicha oilada, maktabda turli to'garaklarga jalb etish. Oilada ularning bo'sh vaqtlarida turli qiziqarli adabiyotlar, turli mashg'ulotlar bilan ularni vaqtini mazmunli o'tkazish, ularga to'g'ri ta'lim tarbiya berish bu bizlarning asosiy vazifamiz va burchimiz.
Seminardan ko'zlangan asosiy maqsad o'quvchilarning ota-onalari yoki ularning o'rnini bosuvchi shaxslar va keng jamoatchilikning psixologik bilim va ko'nikmasini oshirish, maktab, oila va mahalla hamkorligini yo'lga qo'yish, o'quvchi yoshlar orasida yuzaga keladigan salbiy holatlarning oldini olish maqsadida bolalar, o'smirlar, yoshlarning yoshga oid psixologiyasi, inqiroz davrlarida kuzatiladigan xususiyatlar, oilaviy zo'ravonlik, ota-ona va bola munosabatlari mavzulari yuzasidan ma'lumot va tavsiyalarni taqdim etish asosida ota-onalarda farzand tarbiyasiga oid to'g'ri tushunchalarni shakllantirishdan iborat. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz aynan mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling.